Yaqin tarixda Falastin xalqiday qiynalgan va xorlangan xalq bo'lmasa kerak. 1947-yil BMT rezolyutsiyasi bilan tasdiqlangan va oradan 41 yil o'tib tashkil etilgan bu davlat aholisi 76 yildan buyon qo'shni Isroil tomonidan ezib kelinadi. O'tgan yillar mobaynida Isroil Falastinning juda ko'p joylarini kuch bilan tortib oldi. Isroilning bu bosqinchilik siyosati bugun ham to'xtagani yo'q. Ular hozir ham Falastinga tegishli bo'lgan qaysidir hududdan arablarni quvib yuborib, u yerda isroilliklar uchun turar joylar qurmoqda. Garchi Birlashgan Millatlar Tashkiloti bir paytlar qabul qilgan rezolyutsiyasida Falastin davlatining chegaralarini aniq ko'rsatib bergan bo'lsa-da, hanuzgacha bu davlat o'z yerlariga egalik qila olmayapti. Bundan tashqari, qanchalik g'alati eshitilmasin, BMTning o'zi ham bu davlatni tashkilot safiga to'laqonli a'zo qilgani yo'q. Falastin hozirda BMTda faqat kuzatuvchi maqomiga ega. Ana shu o'rinda Isroilning falastinliklarga qilayotgan zo'ravonligi sabablari birmuncha ayon bo'ladi. Axir Birlashgan Millatlar Tashkilotiday tashkilot ko'ksidan itargan Falastinni Isroil nega ezg'ilab tashlamasin? Hozirgi Falastin va Isroil davlatlari joylashgan hudud azaldan Falastin deb atalgan. Bir necha asr davomida Usmoniylar imperiyasi tarkibida bo'lgan Falastin Birinchi jahon urushi tugagandan so'ng Britaniya mustamlakasiga aylanadi. Ayrim yahudiylarning tarixiy vataniga qaytishi ana shunda boshlangan. Keyinchalik Ikkinchi jahon urushi paytida Hitler Germaniyasi tomonidan o'tkazilgan qirg'inlardan qochgan yahudiylarning bir qismi ham Falastinga ko'chib keladi. O'sha kezlarda bu yerda yashovchi arablar tarixiy vataniga ko'chib kelayotgan yahudiylarga umuman qarshilik qilmaydi. Urush tugagandan keyin ham yahudiylar Falastinga ko'chib kelishda davom etdi. Shundan so'ng 1947-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti hududda arablar va yahudiylarning davlatini tuzish haqida o'z rejasini e'lon qiladi. O'shanda BMTga Falastinda bitta davlat tuzish taklifi ham beriladi. Biroq tashkilot yagona davlat tuzilsa, yahudiylar va arablar o'rtasida qirg'inbarot boshlanib ketadi degan xulosaga keladi va taklif rad etiladi. Yahudiylar Birlashgan Millatlar Tashkilotining rejasiga rozi bo'lishadi. Arablar esa Falastinning bo'linishiga qarshi chiqishadi. BMTda 1947-yil 29-noyabrda Falastinni ikkiga bo'lish haqidagi rezolyutsiya qabul qilindi. Shundan so'ng aholining joylashuviga qarab yahudiylarga 14100 kvadrat kilometr, arablarga esa 11100 kvadrat kilometr hududni berish va Falastin o'rnida ikkita davlat tuzish haqida qaror qabul qilinadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rezolyutsiyasi qabul qilingandan salkam 6 oy o'tib, 1948-yil 14-may kuni David Ben-Gurion tomonidan Isroil davlati tuzilgani e'lon qilinadi. Bunga rozi bo'lmagan Misr, Suriya, Transiordaniya, Yordaniyaning o'sha paytdagi nomi, Livan, Iroq kabi arab davlatlari Isroilga bostirib kirishadi. Ular Falastin arablarniki bo'lishi shart. Yahudiylar istagan yerlarga ketishlari mumkin degan talab qo'yishadi. Shu bilan birga Falastinga chegaradosh bo'lgan yuqoridagi davlatlar Falastin yerlari o'zlariga tegishli ekanini ham da'vo qilishadi. O'sha paytda Isroilning ortida g'arb davlatlari turgan edi. Qisqa muddatda ular Isroilni tish tirnog'igacha qurollantirishadi. Isroil barcha hujumlarini qaytaradi va 1949-yil iyulga kelib o'z hududiga bostirib kirgan arab qo'shinlarini yengadi. Oqibatda urushda g'olib chiqqan Isroil Falastinning 1300 kvadrat kilometr hududini bosib oladi. Falastinning qolgan hududini Misr, G'azo sektorini va Iordaniya, Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'i va sharqiy Quddusni o'z nazoratiga oladi. 1947-49-yillarda bo'lib o'tgan bu urushni Isroil mustaqillik uchun bo'lib o'tgan urush deb ataydi. Arablar uni Naqba, falokat deb atashadi. Aynan mana shu urushdan so'ng Falastin xalqining fojiyasi boshlandi. Aksariyat tarixchilar 1947-yilda arab davlatlarining Isroilga bostirib kirishi xatolik bo'lganini aytadi. Ularning fikricha arab davlatlari Isroilga bostirib kirmasdan Falastin davlatining shakllanishida, Birlashgan Millatlar Tashkiloti belgilab bergan chegaralarni o'rnatishda va boshqa ishlarda yordam berganda holat boshqacharoq kechishi ham mumkin edi. Shoshma-shosharlik bilan Isroilga hujum qilinishi va mag'lubiyatdan keyin ham qo'shni arab davlatlarining Falastinga yordam berish o'rniga uning hududini o'z nazoratiga olishi masalasini chigallashtirib yuboradi. Birinchi urushdan so'ng Isroil dunyoning turli burchaklaridan kelayotgan yahudiylarni qabul qilishda davom etadi.
va davlatchiligini mustahkamlaydi. Arab davlatlarining aksariyatida hokimiyat almashadi. Britaniya yoki Fransiya bilan yaxshi aloqalarda bo'lgan eski hukmdorlar o'rniga yoshlar keladi. Shundan so'ng arab davlatlarining ayrimlarini kapitalistik dunyodan ko'ra sotsializm ustuni bo'lgan SSSR bilan yaxshi aloqa o'rnatishga uringan rahbarlar boshqara boshlaydi. Jumladan harbiy ta'limni SSSRda olgan Misr prezidenti Jamol Abdul Nosir va Suriya rahbari Hafiz Asad sovetlar bilan do'stona aloqa dedi. Jamol Nosir Misr rahbari bo'lar ekan, Isroilning bosqinchilik siyosatini keskin tanqid qila boshladi. O'shanda u imperializm qo'rg'oni bo'lgan Isroil dengizga cho'ktiriladi degan bayonot bilan chiqadi. 1967-yil bahorda Misr va Suriya Isroil bilan chegaralariga ko'p sonli harbiylarni to'play boshlaydi. Isroil buni hujumga tayyorgarligi deb hisoblaydi va o'sha yili 5-iyun kuni ogohlantiruvchi zarba beradi. Shu tariqa birinchi urushdan rosa 20 yil o'tib, yana Arab-Isroil urushi boshlanadi. Birinchi urushdan farqli ravishda bu urush uzoq davom etmaydi. Isroil 6 kun ichida Arab koalitsiyasining harbiy havo kuchlarini yakson qilib tashlaydi. Shu sababli bu urush tarixga 6 kunlik urush nomi bilan kiradi. Shundan so'ng Isroil 1949-yildan buyon Iordaniyaga tegishli bo'lgan Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'i, Misr nazoratida bo'lgan G'azza sektori va Sinay yarim oroli, Suriyaning Jolan tepaliklari hamda Sharqiy Quddusni ham egallaydi. 1967-yilgi 6 kunlik urushni arablar Naqsa, takror deb atashadi. Bu safargi mag'lubiyat oldingisidan ham alamliroq bo'ldi. Yana 100 minglab falastinlik arablar uy joylarini tashlab qochishga majbur bo'ladi. Bu urushda Isroil bor yo'g'i 800 nafarga yaqin harbiylarini yo'qotadi. Arab davlatlari esa 15 mingga yaqin askardan ayriladi. Bundan tashqari Isroil bosib olingan Falastin yerlari hisobidan o'z hududini urushgacha bo'lgan davrga nisbatan 3 baravarga kengaytirib oladi. Falastin ikkiga bo'lingandan boshlab Isroilga tekkan hududda yashovchi arablar uning hududini tark eta boshlaydi va qochoqlarga aylanadi. Shuningdek, ikkita urushdan so'ng Isroil tomonidan bosib olingan hududlardagi arablar ham qochoqlarga aylanishadi. Keyinchalik qabul qilingan Birlashgan Millatlar Tashkiloti rezolyutsiyasiga muvofiq, o'shanda Isroil o'ziga tekkan hududda yashovchi arab qochoqlarga uylariga qaytishlariga ruxsat berish yoki ularga tovon to'lashi kerak edi. Biroq yahudiylar davlati bundan bosh tortadi va hanuzgacha shu masala ham mavhumligicha qolib kelyapti. Bugun millionlab arablar Isroildan o'z yerlarini da'vo qilishadi. Biroq o'zini yahudi xalqining milliy o'chog'i deb hisoblaydigan Isroil bu da'volarni rad etadi va arab qochoqlarni o'z hududiga kiritmoqchi emas. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 1947-yildagi rezolyutsiyasida tarixiy jihatdan musulmonlar, nasroniylar va yahudiylar uchun muhim bo'lgan Quddus xalqaro mandat nazoratidagi hudud deb e'lon qilinadi. O'shanda amalda shaharning sharqiy qismi arablar nazoratida qoladi. Biroq Isroil BMT rezolyutsiyasini tan olmaydi va 6 kunlik urushda g'alaba qozongach, shaharni to'liq egallaydi. 1980-yilda esa Quddusni o'zining yagona va bo'linmas poytaxti deb e'lon qiladi. So'nggi yillarda bir qator davlatlar o'z elchixonasini Tel-Aviv shahridan Quddusga ko'chirishi mojarolarni battar kuchaytirgan. Jumladan 2017-yilda AQSh prezidenti Donald Trampning AQSh elchixonasini Tel-Avivdan Quddusga ko'chirishga qaror qilgani ommaviy namoyishlar va o'nlab kishilarning o'limiga sabab bo'lgan edi. Shuningdek, AQShning yaqin ittifoqchilari bo'lgan aksar g'arb davlatlari ham birin-ketin o'z elchixonasini Tel-Avivdan Quddusga ko'chirgan. Bu jarayon hanuz davom etyapti. Isroil bilan o'tkaziladigan muzokaralarda Falastin 1967-yilgacha bo'lgan chegaralarga qaytish, Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'i va G'azza sektorini Falastin davlati hududi deb tan olishni talab qilib keladi. Biroq Isroil bunga ko'nmaydi. 1967-yilgacha Quddusning sharqiy qismi arablar nazoratida bo'lganini aytdik. Shu sababli Isroil 67-yilgacha bo'lgan chegaralarga qaytib, Quddusning bir qismini arablarga bermoqchi emas. Yuqorida 1948-yilda bir nechta arab davlatlarining Falastin davlatini shakllantirish o'rniga uning yerlariga da'vogar sifatida Isroilga bostirib kirishi noto'g'ri bo'lgani haqida gapirdik. Arab davlatlari keyin ham Falastinga pand berishda davom etishdi.
jumladan 1967-yilda bo'lib o'tgan 6 kunlik urushni ham arablar boshlashdi. Oxir-oqibat Falastin jabr ko'rib, yana bir qism yeridan ayrildi. Tarixchilarning fikriga ko'ra, bir necha arab davlatlari azaldan hanuzgacha o'zini Falastin himoyachisi qilib ko'rsatsa-da, aslida ular o'z manfaatlari uchun harakat qilgan. Ayniqsa anti-Isroil fronti qatnashchilari bo'lgan Misr, Urdun va Suriya shu yo'ldan ketishgan. Tarixchilar yuqoridagi davlatlar o'z manfaatlarini arab birligi va falastinliklarni qo'llab-quvvatlash kabi balandparvoz bayonotlar bilan niqoblashmoqda deb hisoblashadi. 1964-yilda Falastin ozodlik tashkiloti FOT tuzilgani e'lon qilinadi. Bu tashkilot Falastinning o'zida va unga qo'shni Urdun, Livan, Suriya va Misr kabi davlatlardan turib Isroilga qarshi partizanlik hujumlari uyushtira boshlaydi. Oqibatda Isroil FOT hujumlariga javob qaytarish asnosida yuqoridagi davlatlar hududlariga ham zarba beradi. Bu ularda Isroil bilan jiddiy harbiy to'qnashuv xavotirini uyg'otadi. Shu sababli avvaliga falastinliklarni qo'llab-quvvatlashni bildirgan qo'shnilar biroz o'tib ulardan voz kecha boshlashadi. Jumladan 1970-yilda FOT va Iordaniya o'rtasida kelishmovchilik yuzaga keladi. Shundan so'ng Iordaniya o'z hududidagi Falastin ozodlik tashkilotiga bo'ysunadigan falastinlik qurolli guruhlarning barchasini quvib chiqaradi. Shu asnoda ikki o'rtada qurolli mojaro ham kelib chiqadi va Iordaniya harbiylari bir necha ming nafar falastinlikni o'ldirishadi. Shundan so'ng falastinliklar Livanga ko'chib o'tishga majbur bo'lishadi. O'sha paytlarda arab davlatlarining birortasi Isroil bilan diplomatik aloqalarga ega emas edi. Bu birdamlikni birinchi bo'lib Misr buzadi. 1970-yilda Jamol Abdul Nosir vafot etadi va Anvar Sadat Misrga rahbar bo'ladi. 73-yilda navbatdagi arab-isroil urushida arab koalitsiyasi yana mag'lubiyatga uchraydi. Shundan so'ng Anvar Sadat Isroil bilan tinchlik bo'yicha muzokaralar o'tkazib boshlaydi. Shu tariqa Sadat arab davlatlarining Isroilni tan olmaslik bo'yicha birligini buzadi. Buning bu ishi arab dunyosining keskin noroziligiga sabab bo'ladi. Oxir-oqibat Anvar Sadat 1981-yilda o'ldiriladi. 1979-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jimmy Carter vositachiligida Misr hamda Isroil o'rtasida tinchlik sulhi imzolanadi va diplomatik munosabatlar o'rnatiladi. Keyinchalik Isroil bilan juda katta hududda chegaradosh bo'lgan Iordaniya ham shu yo'lni tutadi. Avvalgi Isroil bilan tinchlik sulhini imzolaydi. So'ng diplomatik aloqalar o'rnatadi. Shundan so'ng Falastin ozodlik tashkiloti oldida Isroil bilan kelishuvlarga borishdan o'zga chora qolmaydi. 1988-yilda FOT rahbari Yosir Arofat Birlashgan Millatlar Tashkilotida so'zlagan nutqida terrorchilikni qoralashini va tashkilot bundan buyon Isroilni tan olishini ma'lum qiladi. Shundan so'ng Falastin va Isroil o'rtasida AQSh vositachiligida bir necha marta muzokaralar o'tkaziladi. Biroq bu muzokaralardan Falastin milliy ma'muriyat maqomini olganini aytmaganda aytarli hech qanday naf bo'lmaydi. 1990-yillar boshlarida Isroilning o'sha paytdagi rahbari Ishoq Rabin va Yosir Arofat o'rtasida bir necha marta muzokaralar o'tkaziladi va bir necha kelishuvlarga erishiladi. Jumladan ilk bor Falastin milliy ma'muriyati va hukumati tashkil etiladi. G'azo sektori va g'arbiy sohilning kichik qismi Falastinning ma'muriy nazoratiga o'tadi. Shu bilan birga tashqi chegaralar Isroil nazorati ostida qoladi. Ishoq Rabin va Yosir Arofat o'rtasida o'tkazilgan muzokaralarda mustaqillik haqida gap yo'q edi. Bu mavzu keyingi muzokaralarda muhokama qilinishi lozim edi. Biroq 1995-yilda Iordaniya bilan tinchlik kelishuvi imzolagan va falastinliklar bilan sulh tuzishga yo'l ochgan Ishoq Rabin Isroillik qotil tomonidan otib o'ldiriladi. Shundan so'ng Falastin va Isroil o'rtasidagi sulhga erishish haqidagi bitim ikkinchi darajaga tushib qoladi. Ishoq Rabinning o'limidan so'ng ham yarashuv jarayoni davom ettiriladi. Biroq ular ham natijasiz tugaydi. Jumladan 2000-yilda Yosir Arofat va Isroilning yangi bosh vaziri Yahud Barak AQSh prezidenti Bill Clinton vositachiligida AQShdagi Camp Davidda muzokaralar o'tkazishadi. Bu muzokaralarda to'laqonli Falastin davlati tashkil etish haqidagi shartnoma ham imzolanishi kutilgandi. Biroq bunday bo'lmaydi. Muzokaralarda Yosir Arofat talab qilgan aksariyat bandlar, jumladan Sharqiy Quddusni Falastinga berish, falastinlik qochoqlarni uylariga qaytarish, Falastin hududidan Isroil qo'shinlarini olib chiqish kabilar rad etiladi. Oqibatda muzokaralar natijasiz tugaydi. O'shanda Ehud Barak tinchlik kelishuvi imzolanmagani uchun Yosir Arofatni ayblaydi.
Arafat o'zini muzokara o'tkazish uchun kelishga Barak va Clinton majburlaganini ta'kidlaydi. 2000-yildan so'ng Isroil va Falastin o'rtasida tinchlikka erishish istiqboli tobora uzoqlashib boshladi. Orada Ishoq Rabindan so'ng Isroil bosh vaziri bo'lgan Ariel Sharon 2005-yilda Falastin va Isroil o'rtasida bir tomonlama ajralish rejasini e'lon qiladi. U reja doirasida G'azo sektoriga o'z taqdirini o'zi hal qilish imkonini beradi. Sektordan Isroil harbiylarini olib chiqadi. Yahudiylar tomonidan noqonuniy qurilgan yashash maskanlarini buzdiradi. Biroq barchasi G'azoda Hamas harakati Falastin ozodlik tashkiloti vakillarini siqib chiqarib hukumat tepasiga kelgach barbod bo'ladi. O'shanda Hamas tomonidan Isroilga raketa zarbalar beriladi. Shundan so'ng Sharon o'z rejasini amalga oshirishni to'xtatadi va G'azo sektoriga iqtisodiy qamal joriy etildi. Falastin ozodlik tashkiloti va Falastin milliy ma'muriyatining birinchi raisi uzoq yillar davomida Falastin mustaqilligi uchun kurashgan Yosir Arafat 2004-yilda 75 yoshida vafot etdi. Shundan so'ng Mahmud Abbos ma'muriyat raisi bo'ladi. Biroq Falastin boshqaruvi Mahmud Abbosga o'tgach, Yosir Arafat davridagi birlik kuchsizlanadi. Jumladan G'azo sektorida Hamas tashkiloti hukmronga aylanadi va bu Falastinning kuchsizlanishiga olib keladi. O'shandan buyon Hamas jangarilari tez-tez G'azo sektoridan Isroilga raketa zarbalari beradi. O'z navbatida Isroil bunday hujumlarga javoban G'azo sektorini aviatsiya yordamida bombardimon qiladi. Ayrim hollarda Hamas rahbarlari Mahmud Abbos va uning ma'muriyati bilan ham turli kelishmovchiliklarga borgan paytlari bo'lgan. Isroil G'azo sektoridagi Hamas harakatiga zarba berish uchun 2008, 2012 va 2014-yillarda 3 marta harbiy operatsiya o'tkazadi. Bu ham Falastin va Isroil o'rtasidagi keskinlikni battar kuchaytiradi. So'nggi yillarda falastinliklar orasida murosaga rozi bo'lmaydigan Hamas harakati ommalashmoqda. Bundan foydalangan Hamas G'azo sektorida hukmron bo'lgach, o'z hukumatini joriy etadi. Shu tariqa Falastin ikkiga ajraladi. G'azoni Hamas, g'arbiy qirg'oqdagi hududni Falastin ozodlik tashkiloti boshqarmoqda. So'nggi yillarda Isroil Falastinning g'arbiy qirg'oqdagi hududlarida falastinliklarni quvib chiqarib, yahudi aholi uchun uy-joylar qurishda davom etmoqda. G'azo sektorida esa Hamas hukmron va ular vaqti-vaqti bilan Isroilga raketa zarbalari bermoqda. Isroil ham javob choralarini ko'ryapti. Oxirgi eng jiddiy to'qnashuv 2018-yil kuzida sodir bo'ldi. O'sha yili 11-noyabr kuni G'azodan Isroil hududiga qariyb 400 ta raketa uchirilgan. Bunga javoban 12-noyabr kuni Isroil samolyotlari G'azodagi yuzlab obyektlarga hujum uyushtiradi. O'shanda nizolar oqibatida ikki tomondan kamida bir necha kishi halok bo'ladi. G'azodagi ko'plab binolarga ziyon yetadi. G'arbiy qirg'oq hududidagi so'nggi to'qnashuvlar 2023-yil aprelda sodir bo'ldi. Musulmonlar uchun muqaddas oylardan biri bo'lgan Ramazon oyida Isroil harbiylari Quddusdagi Al-Aqso masjidiga bostirib kirishdi. Shundan so'ng falastinliklar Livan janubidan Isroil hududiga raketa yo'llashdi. Bunga javoban Isroil G'azo sektori va Livan janubiga harbiy samolyotlar yordamida hujum qildi. Ayni damda vaziyat tarang holda qolmoqda. Isroil hozircha Falastindan tortib olgan yerlarini qaytarib bermoqchi emas. Shu sababli o'sha hududlarga yahudiylar uchun uy-joy qurilmoqda.